Termiz shahrida O'zbekiston temir yo'llari aktsiyadorlik jamiyati mutasaddilarining Afg'oniston temir yo'llari boshqarmasi raisi boshchiligidagi delegatsiyasi bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Muloqotlarda o'zaro hamkorlik aloqalarini yanada rivojlantirishga oid masalalar ko'rib chiqildi. O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi munosabatlar uzoq tarixga ega bo'lib, milliy urf-odatlarimiz hamda an'analarimiz o'xshash. Ana shu jihatlar bugungi kunda ko'plab masalalar bo'yicha yaqin muloqotni davom ettirish imkonini beryapti. Xususan bu ikki davlat o'rtasida temir yo'l sohasidagi hamkorlik ham so'nggi yillarda yangi bosqichga ko'tarildi. Ayni fikrlar Termizda o'tgan O'zbekiston va Afg'oniston temir yo'l sohasi vakillari o'rtasidagi muloqotda alohida qayd etildi. Jumladan Afg'oniston temir yo'llari boshqarmasi raisi Baxtur Rahmon Sharafat O'zbekistonning ikki tomonlama munosabatlarni mustahkamlash bo'yicha ko'rayotgan chora-tadbirlari va ko'rsatayotgan salmoqli yordam uchun o'z minnatdorligini bildirdi. Afg'onistondagi vaziyatni hisobga olgan holda 2021-yilning 2-yarmida temir yo'l yuk aylanmasida pasayish kuzatildi. 2022-yilning 1-choragida hamkorlikda amalga oshirilgan chora-tadbirlar natijasida yuk aylanmasi hajmi 1.1 million tonnadan ortdi. Uchrashuvda mavjud imkoniyatlardan to'liq foydalanish orqali yuk tashish hajmini yanada oshirish choralari muhokama etildi. Xususan Afg'oniston tomoni O'zbekiston temir yo'llari aktsiyadorlik jamiyati bilan birgalikda vagonlarni tushirish jarayonlarini tezlashtirish, Borqali Xayriton stansiyasiga kiruvchi yuklar hajmini oshirish, shuningdek imkoniyatlardan maksimal darajada foydalanish bo'yicha chora-tadbirlarni tashkil etishga tayyorligini bildirdi. Shuningdek, Naybobod va Mozori Sharif stansiyalarini qayta tiklash jarayonlarini jadallashtirish masalalari ham muhokama etildi. Afghanistan Railway Authority discussed many issues with the Railway Authority of Uzbekistan especially. Bugungi uchrashuvda hozirgi munosabatlarimizni mustahkamlash borasidagi qator masalalarni muhokama qildik. Asosiy mavzulardan biri Markaziy Osiyoni Janubiy Osiyo bilan bog'laydigan Trans-Afg'on temir yo'lini qurish loyihasi bo'ldi. Tez kunlarda mazkur yo'nalishni o'rganish maqsadida dala ekspeditsiyasi tashkil etiladi. Tomonlar xavfsizligi, xususan ekspeditsiya guruhi a'zolarining xavfsizligini Afg'oniston tomoni o'z bo'yniga oladi. Ekspeditsiya guruhi o'z o'rganishlarini Mozori Sharifdan boshlab, Bag'lon, Bomiyon orqali o'tib, so'ngra Qobul va Jalalobodga yo'l oladi. Biz bu boradagi yo'l xaritasini muhokama qildik va tasdiqlab oldik. Bundan tashqari yuk tashish hajmini oshirish masalalarini ko'rib chiqdik. 2011-yildan buyon Xayraton Mozori Sharif temir yo'liga xizmat ko'rsatish va uni eksploatatsiya qilish O'zbekistonning Sug'diyona Trans shoba korxonasi tomonidan amalga oshirilib kelinmoqda. Biz ushbu kompaniyaning ishidan juda mamnunmiz. Erishilgan yutuqlar bilan cheklanib qolmaslik va yuk tashish hajmini oshirish bo'yicha yana ishlashimiz zarur. Bundan tashqari biz uchrashuvda Xayraton bekatidan Mozori Sharif bekatigacha bo'lgan qismini rekonstruksiya qilish loyihasi haqida ham suhbatlashdik. O'zbekiston tomoni ushbu temir yo'l liniyasini rekonstruksiya qilish bo'yicha hamkorlikda tadqiqotlar olib borish, hamkorlik qilishga tayyor va manfaatdor ekanligini bildirdi. Afg'oniston Markaziy Osiyoni Janubiy Osiyo bilan bog'lashda muhim transport tugunini hisoblanadi. Shu bois Afg'oniston delegatsiyasi mintaqada temir yo'l infratuzilmasini yaxshilashga qaratdi. Qilgan loyihalarni amalga oshirish muhimligini alohida ta'kidladi. Shu munosabat bilan Mozori Sharif Qobul Peshovar temir yo'lini qurish loyihasini amalga oshirishni jadallashtirish masalasi ham muhokamalar markazida bo'ldi. Bizning korxonamiz Afg'oniston davlatida 10 yildan ortiq vaqt mobaynida Xayraton Mozori Sharif temir yo'liga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Mana bugungi yig'ilishimizda biz Afg'on hamkorlarimiz bilan birgalikda ushbu temir yo'lda yuk hajmini oshirish, undan samarali foydalanish borasida muzokaralar olib bormoqdamiz. Muzokaralarimiz davomida bundan tashqari Termiz, Mozori Sharif, Kobul Peshavar temir yo'lini o'sha dala ekspeditsiyasini o'tkazish borasida ham hamkorlarimiz bilan gaplashib oldik. Bu borada o'sha yaqin kunlarda texnik iqtisodiy rejalar ishlab chiqish uchun bu taqdim etiladi. Muloqotdan so'ng delegatsiya a'zolari O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan tashkil etilgan Termiz shahridagi Afg'oniston fuqarolarini o'qitish ta'lim markaziga tashrif buyurdi. Shuningdek, mehmonlar Termiz lokomotiv deposidagi Afg'onistonlik temir yo'lchilar o'tayotgan amaliy mashg'ulotlar o'quv markazi faoliyati bilan ham yaqindan tanishdilar. Delegatsiya a'zolari talabalar bilan suhbatlashdi. Ular uchun yaratilgan ta'lim va turmush sharoitlarini ko'zdan kechirdilar. Ta'kidlash kerakki, ta'lim yo'nalishida hamkorlikni yanada rivojlantirish maqsadida Xayraton stansiyasi qoshida dala o'quv markazini tashkil etish rejalashtirilgan. Unda o'zbekistonlik mutaxassislar tomonidan afg'onistonlik temir yo'lchilarni tayyorlash va ularni malakasini oshirish bo'yicha ishlar olib boriladi.